bir yarim mingdan ziyod ko'p qavatli uylar qurilib oltmish ming oilalarni moliyalashtirish uchun yigirma trillion so'm alohida buxoro uchun yo'naltiriladi viloyatda yetti ming kilometr yo'llar jumladan uch yarim ming kilometr ichki yo'llar uch yuzdan ziyod ko'priklar yangidan qurlari qurilib bir mingta yangi talab byudjeti tizimi joriy etilib aholining mol mulk orqali buxorodagi mahallalarda har yili jami uch yuz o'ttiz uch yuz ellik milliard so'm yoki bitta mahallada o'rtacha to'rt yuz yigirma besh yuz million so'm qo'shimcha mablag' paydo bo'ladi mahallada sodir bo'layotgan mayda huquqbuzarliklar bo'yicha yarashuv instituti yaratsak man o'ylayman sizlar qo'llab quvvatlaysizlar bunda birinchi marta huquqbuzarlik sodir etgan shaxs qilmishiga iqror bo'lib qabul qilsa sudlar shuni inobatga olib ma'muriy javobgarlikka tortilmakan qilsak nima deysizlar <laughs> ikki ming 2030 yilga qadar mahallalarda ellikta yangi oilaviy poliklinika va shifokor punktlari qurilib 200 yuztasi to'liq ta'mirlanadi murakkab operatsiya muhtoj tug'ma yurak nuqsoni bor 1000 ming nafardan ortiq bolalarni davlat hisobidan davolash tashkil etiladi bu ishlarga buxoro viloyati uchun yiliga 30 milliard so'm ajratamiz kelgusi 7 yilda sanoat hajmi hozirgi 27 trillion so'mdan bir yuz o'n trillion so'mga olib chiqishimiz o'ttizta yangi sanoat zonalari tashkil etilib yetmish besh viloyatda umumiy quvvati ikki quyosh elektr stansiyalari bor milliard dollarlik sakkiz mingta sanoat loyihasi amalga oshiriladi va bir yuz yigirma mingta yangi ish o'rinlari yaratiladi ikki ming o'ttizinchi yilga qadar buxoroga keladigan xorijiy sayyohlar soni besh millionga turizm xizmatlar eksporti 10 karraga oshib 1.5 milliard dollarga yetkazamiz kelgusi yillarda viloyatda 200 yuz ming gektar ekin maydonlarini suv ajratamiz viloyatning 2030 yilgacha rivojlantirish dasturi qabul qilinadi va unga jami 27 milliard dollar alohida buxoro uchun ajratamiz <laughs>